Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, mana kemirni kesadigan, kemirni bukadigan sexga keldim. O'zimni ishim tushganim uchun hozir kelib yangilikni ko'rib xursandman. Do'stlar, albatta yangi kirganlar, assalomu do'stlar. Kimirni qalinligi 1.6. Shuni sariyoq keskinlik kesishyapti mana. Apparatlari bor ekan. 3 santigacha ham kesishaverar ekan. Turidan temirlar ham tutilib yotdi. Xullas metal baza ekan. Sakkizlik. Buna qalinligi necha? 1.6. 1.6 sariyoqdek kesyaptimi?